Qur'oni Karimni zo'r sifati keladi. Va innahu lakitabun aziz. Qur'on aziz kitobdir. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi. Qur'onga oldidan ham orqadan ham botil daxl qila olmaydi. Qur'onni lafziga ham hech narsa aralasha olmaydi. Uning ma'nosiga ham hech kim daxl qila olmaydi. Uni hech kim bekor ham qila olmaydi. Nega? Tanzilun min hakimin hamid. U hakim va hamid bo'lgan zotdan nozil qilingandir. Ey Muhammad alayhisalom, sizga aytilganga o'xshagan gaplar oldingi payg'ambarlarga ham aytilgan. Albatta Robbing mag'firatlidir va nihoyatda achchiq iqobi bor zotdir. Ah, arablar endi Rasululloh akram alayhisolatu vasallamga Qur'on nozil bo'lgan paytda ular Qur'onda nimadir ayb topmoqchi bo'lib har balo deyishaverardi. Boshqacha bo'lsa bo'lmaydimi, anaqa desa bo'lmaydimi, manaqa qilsa bo'lmaydimi? Ha? Shunda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Va la ja'alnahu Qur'anan ajamiyan." Bular Qur'onni tushunmaslikka harakat qilishadi, tushungisi kelmaydi, eshitgisi kelmaydi, yoki yana boshqacha bo'lishini istaydi. Agar biz Qur'onni ajamcha qilib qo'ysak, bular nima deyishardi? Bular shunda ham gap topishardi o'zlaricha. Iy, payg'ambar arabu unga tushgan kitob ajamcha bo'lar ekan bu. Qanaqa gap bo'ldi bu? Deyishardi.